bolalar kelajagimiz boshlangan ezgu ishlarimiz davomchilari ular bilan hayotimiz obod ko'nglimiz charog'ondir viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan uchinchi renessans poydevori maktabgacha ta'lim tashkilotlarining sharoit va imkoniyatlari mavzusida tashkil etilgan press turda poyariq tuman maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyati o'rganildi yurtimizda yosh avlod ta'lim tarbiyasi borasida olib borilayotgan amaliy ishlar o'zining ijobiy samarasini bermoqda bolalikda olingan ilm toshga bitilgan naqshga qiyoslanishi ham bejiz emas bolajonlarimizga yaratilayotgan barcha shart sharoitlar zamirida ulkan muvaffaqiyatlar mujassam poyariq tumanida jami 275 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritib kelmoqda shundan 49 tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 2 ta nodavlat xususiy 12 tasi davlat xususiy sherikchilik asosidagi 212 tasi oilaviy shakldagi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari yuritmoqda press tur tashkilotchilari tadbir avvalida imom al buxoriy jomi masjidini ziyorat qilishdan boshladi yakka tadbirkor sevara bektemirova tomonidan tashkil etilgan oilaviy shakldagi maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyati bilan tanishar ekanmiz bolajonlarga yaratilgan imkoniyatlarni ko'rib ko'zingiz quvnaydi hududdagi aholining sharoitiga qarab narxlar ham kelishuv asosida belgilangan kam ta'minlangan oilalarga imtiyozlar ham ajratilgan baxtli bolalar mamlakati nomli davlat xususiy sheriklik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkilotidagi mahoratli tarbiyachilar tomonidan o'tkazilayotgan mashg'ulotlar ingliz va rus tillarida olib borilishi bolalarning aqliy salohiyatini oshishiga zamin yaratmoqda har bir guruh isitgichlar bilan ta'minlangan uch qavatli transformer kravatlar osonlik bilan yig'iladi va bolalar yayrab o'ynashi uchun keng hudud paydo bo'ladi hudud bo'ylab kuzatuv video kameralari o'rnatilgan o'n besh o'rinlik ish o'rnim bor bularni ichida ikkita ik mahallada mana bu temir daftarda turadigan ikkita ayolni ham ish bilan ta'minlaganman hozirgi kunda yangilik kiritganman mana shu e, bolalar bog'chasiga haftada ikki marta uch marta shifokorni chaqirib ko'rikdan o'tkazdiraman bolalarimni ushbu maktabgacha ta'lim maskaniga kirib borar ekansiz tashkilotning fayzli hovlisidanoq milliylik aks etadi qirq yettinchi maktabgacha ta'lim tashkilotining mashg'ulotxonalaridagi rang barang o'quv jihozlari ham tarbiyalanuvchilarning ta'lim tarbiya olishida o'ziga xos ahamiyat kasb etmoqda bizning bog'chamiz 120 o'rinli bo'lib unda jajji bolajonlar tarbiyalanib kelmoqda jajji bolajonlarimizning tarbiyalanishi uchun davlatimiz tomonidan da bizga yangidan qurib berilgan binoda hamma hamma shart sharoitlar bor bu sharoitlar ichida biz faqat qo'lni qo'lga berib kelishib bolalarni tarbiyalashda o'z hissamizni qo'shishimiz kerak deb o'ylayman tuman markazidan 20 kilometr uzoqlikda yangi barpo etilgan 48 sakkizinchi maktabgacha ta'lim tashkiloti chekka hududlarda istiqomat qiluvchi oilalarning bolalarini qamrab olgan ushbu zamonaviy binoda barcha shart sharoitlar yaratilgan qishloq ahli ham farzandlarining go'zal maskanda tarbiya olayotganidan behad mamnun maktabgacha ta'lim tizimining sifat va samaradorligini oshirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar albatta ijobiy natijalarni beradi